Farzandim dilbandim. Har bir inson farzandin kamolin ko'rsin, o'sib ulg'ayishin jamolin ko'rsin. Yaxshi niyat bilan o'stirib pinhon, ularning ahdu amolin ko'rsin. Otalarning o'chmas chirog'i farzand, onalarning ko'z qarog'i farzand. Farzand onalarning jigari dilbandi, ota daraxt bo'lsa farzand payvandi. Farzandlarning yo'qdir ko'ksida dog'i, farzand onalarning suyangan tog'i. Otalarning g'ururi suyanchi farzand, onalarning ishonchi tayanchi farzand. Farzand otalarga o'chmas zurriyot, shu bilan birga qolar yaxshi ot. Farzand ota-onaning umr ziynati, ular bilan yuksalar qadr qiymati. Farzandli uyning fayzi o'zgacha, qiychilikda yashashning davri o'zgacha. Onalar poyida jannat taralmish, so'ng undan bebaho ne'mat yaralmish. Farzand kulgusi tutsin bu keng olamni, bolalar tark etmasin bu koshonamni. O'zbek xalqi azaldan asli bolajon, farzandsiz qolmasin hech bir xonadon.